Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum hörmətli qarindaşlar. Tüzütüşkə tegishlik illetler namlıq programımızın 4-cü sani arqalıq sizler bilen yeni yüz görüşdük. Programımızın aziz mehmini Şarkı Türkistan Ulemalar Birliği Reis Vekili Ustaz Mahmudcan Damallam. Ben riyasatçı Abdullah Ucat Damallam bu programma qimmatli vaqtlarini chiqarib qadam tashlab qilganligi uchun rahmat. Allah razı olsun. Qarşılarımız. Allah razı olsun. Hürmetli ko'ruvchilar, bugungi tuzitishga tegishli illatlar nomli programımızınki bu bölümünde ko'pincha yani g'alaba qozongan, utuq qozongan ma'lum bir ishlarda kishilarda ko'riladigan yani illatlardan bo'lgan mag'rurlanish va o'ziga tamanno qilish illatlari haqida to'xtalib o'tamiz. Bu ikki illatniki foyda ziyonlari va buningki xatarlik taraflari haqida. Hurmatli ustoz, programmamizni boshlasak, bu o'ziga tamanno qilish va mag'rurlikni qisqacha tunishtirib o'tgan bo'lsak boshda. Bu ikkisininki o'rtasidagi farq nima, yani bu mag'rurlik bilan o'ziga tamanno qilishninki? Buningga bir tushuncha berib bersalar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Thumma amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Biz bu filgramını başlaşta tuzitishlik illatlar asaslık insanlarda nurgun musulmanlarda hatta bütün insaniyet tepiladigan musulmanlarni Allah subhanahu ve taala alayida tuzitishga buyurgan insanninki ichki qalbiga munosabatlik kasallar haqida to'xtalamiz. Olimlarimiz inson xuddi o'zining jismi kasal bo'lib qolsa alayida aldirab jismining kasalini saqaytishga, davolashga aldirab doktorga borgandek qalbiy kasallarni davolashga buningdan bakrak aldirish lozim. Nimishqa desa, jismiy kasal eng og'ir ziyon yetkazsa, oxirsida insonninki burroq tabiiy holda yani o'zining taqdirida o'ladi. O'lishiga sabab bo'ladi. Eng cho'ng ziyni. Lekin o'lgandan keyincha o kasalning hech qanday bir insonga ziyni yo'q, ta'siri yo'q. Lekin ma ruhiy kasalcho, qalbga munosabatli kasalcho desa, dunyoda nurg'un ziyon tortishga sabab bo'lsa, inson bu dunyodan ayrilgandan keyinmi, o'lgandan keyinmi buning ziyinini tortadigan qiyomat kunimi Alloh subhanahu va taolaninki roziligiga erishishdan to'sab qoldigan, hatto dovzax kirishga sababchi bo'lib qoladigan mushundaq illatlar bo'lg'achqa, shunga olimlarimiz alohida bu qalbiy kasalliklarga, ruhiy kasallikga alohida ko'ngil bo'lishga, badanga ko'ngil bergandan bakrak ahamiyat berishga buyurgan. Bugungi biz to'xtalmoqchi bo'lgan bu yuqorida so'ralgan insonda tamanno qilish yoki mag'rurlanish degan bu qanday kasal desa, arab tilida bu ma'nosi nima bu so'zning desa, masalan arab tilida al-i'jabu bin nafs deb ataydi buni. Bu al-i'jabu bin nafs degan nima desa, bir ishga xursand bo'lish va nihoyatda go'zal sanash, chiroyli sanash degan gap. Ya'ni maqsad bu yerda inson o'zininki ko'nglidan, ig'izdan chiqqan so'z bo'lsin yoki o'zi qilgan ish bo'lsin, mayli bu yaxshi bo'lsin yoki yomon ish bo'lsin, mushuninga qattiq xush bo'lganlikni, o'zining qilgan ishlarini hammadan yaxshi ish qildim men deb go'zal chiroyli sanashning o'zini nima deymiz desa, buni al-i'jabu min nafs, yani tamanni qilish deb ataymiz. Alloh subhanahu va taolo mush ma'noda kelgan Qur'oni Karimda bir oyatda nima degan desa, "Va la amatun mu'minatun khayrun min mushrikati wa law a'jabatkum." Yani to'y qilish haqida buyurgan oyatda mümin bir didak ayol mushrik ayoldan yaxshi müminlarga nisbatan u mushrik ayollarning go'zalligi sizlarni shu xursand qilsimi, sizlar ularni hazab chiroyli ekan bular
dep güzel sanıgan takdirdumu mümin ayal bunu çoğu elişki layık dep alahide bu ayette müşavvede velev a'cebetkum degan sözünü işletken. Yani bir manisi bununki nait bir işini çoğun sanaş, yuğan sanaş, pehrilinip ketiş degan ma'nodumi kelidu. Muşunun qatarından Allah subhanahu ve ta'ala'nın ve yevme huneynin iz a'cebetkum kesratukum degan muş ayet. Yani Huneyn kunus bo'lgan vaqtda Makka fathi bo'lgandan keyin musulmonlar o'zining ko'pligi bilan sonining jiqligi bilan bugun biz mag'lub bo'lmaymiz bu urushda debcho nait sonining jiqligi bilan faxrlangan buni cho'ng ish deb sanagan. Lekin oxirisida bu sancho bu urushda g'alaba qilishga yarmagan, balki urushda mag'lubiyatga uchragan. Demak, bu al-i'jabu bin nafs degan so'zningki ma'nisi. Endi buningki bu mag'rurlanish bilan ikkisiningki farqi nima desa, olimlarimiz bu ikkisini ayirib, mag'rurlanish degan, ya Qur'oni Karimda masalan va ma ya'iduhumush-shaytonu illa g'urura. Fala taghurrannakumul hayatud dunya va la yaghurrannakum billahil gharur degan bir oyatda. Al-g'urur degan nima desa, aldash, goldash. Mag'rurlanish deganlik bir insonninki o'zining qilgan ishidan uning natijasidan qanday bo'lishini o'ylashmaylam shu xo'sh bo'lib ketish, aldinib qolish, go'ldinib qolish. Ya'ni oyatdagi ma'nosi nima bu so'zning desa, shayton sizlarga faqat yolg'onni va'da qiladi. Sizlarni dunyo hayoti sizlarni go'ldab qo'ymasin, buni aldinib qolmanglar degan ma'noda. Bu ikkisininki farqini olimlarimiz qanday ayirgan desa, bu tamanni qilish degan nima desa, o'zidan chiqqan yuqorida degandek ish olsun, söz olsun, bunu yaxshi ko'rish, bunu maqtash, buningdan alohida xursand bo'lish, boshqalarni ayiblamasdan, boshqalarning qilgan ishini kamsitmasdan. Faqat o'zi bilan bo'lash, ya'ni ko'ngilda o'zi bir ish qilsa ya so'z qilsa, buni hazab yaxshi qildim deb bilish, tamanno qilish. Boshqalarning ishlari qartachi hech qanday ifoda bildirmaslikni nima deb ataymiz desa, tamanni qilish deb ataymiz. Agar boshqalar qilgan ishni ko'zga ilmaslik, boshqalarning degan so'zi olsun, qilgan ishi olsun, buni ko'zga ilmascho desa, bu chaqda mag'rurlanish degan ikkinchi darajamda bu. Aningdan jinoyati buning ig'irroq, mayonga andin o'tiramdi. Ya'ni tamanni qilish degan shaxsning o'ziga munosabatlik, mag'rurlanish deganlikcho desa, ham o'ziga va shundaqla boshqalarga munosabatlik. Ya'ni boshqalarning qilgan ishini haqiriz kurash yaratmaslik. O'zini qilgan ishini yaxshi kurash qildim deb sanash bilan birga, ya'ni boshqalarning ishini ko'zga ilmaslikni, tuban kurashning o'zini nima deb ataymiz desa, buni mag'rurlanish deb ataymiz. Ikisini farqi mushadi. Xo'sh, Alloh razı olsun ustoz. Undaqda bu endi bu tamanna qilish yoki mag'rurlanishdan iborat bu kasallikki insonda paydo bo'lish sabablari nima? Yani bu qanday bo'lgan vaqtda inson shu kasallikka illatga tushib qoladi? Bu haqda qisqacha to'xtalib beramiz. Bu haqda buning sabablari nayt jiq sabablarni ustoz olimlarimiz bayon qilgan. Buni qisqacha bayon qilsak, eng birinchi sababi shu inson cho'ng bo'lgan oilaga munosabatlik. Ya'ni kichik bolaning ota-onasi da ashundaq qilgan ishlarini tamanno qildigan, mag'rurlandigan, boshqalarning maqtishini yaxshi ko'rdigan, har doim o'zini biz degan manda joyda ish qildigan, biz degan ajoyib odamlar faloni manda oiladan kelib chiqqan deb mushundaq o'zini maqtaydigan, o'zining qilgan ishlarini cho'ng bildigan, mushundaq oilada cho'ng bo'lgan bo'lsa, bu tabiiy holda bu bola bilan kichigidan mushundaq bir illat yetilib cho'ng bo'lgan gapimdi. Bu birinchi sababi. Ikkinchi sababi nima desa, odatda ma'lum bir xizmatni qilgan odamni kishilarning maqtishi bilan bu kasalga, bu illatga giribtor bo'lib qolgan gap. Voy o'zlari ham azab ma ishni yaxshi qiliblar, ya paloniyat degan gaplar azab joyida bo'ldi. Sildek bunda ishni joyida qila oladigan, gapni joyida qila oladigan bundaq odamlar yo'q. U bu deb xususan shu xizmat ustidagi mayli olim bo'lsin, tashkilot mas'uli bo'lsin, da'vo xizmatiga ketayotganlarni oldida qarab turibchi, tabiiy holda
normal bir rahmet deyiş var bu şeriatta. Bir adam yaxşı qilsa, Allah razı olsun sizden. Qilgan işlariga rahmet, qilgan işlarining mukofotini Allah bersin desak bo'ladi. Buni deyish lazım. Bizning adamlarda bunda deydigan ish yo'q hamda, demaydiganlarda qat'iy. Lekin ba'zi adamlarda cho desa, haddidan ziyoda oshirib maqtaydigan bir xil kasal bor hamda. Maqtay o'tirgan. Peygamberimiz çekligen işine yani yüzüge qarab maqtash. Yüzüge qarab maqtashni Peygamberimiz çekligen. Lekin bununla sal qarab maqtaydigan, andın maqtilavergandan keyin illat kasal yo'q adammo haqlar maqtayotgan qaraganda, meni danglayotgan qaraganda men alohida iqtidorli odam ekanman jima. Men bo'lmasam bu ish mangmaydi ekan jima. Men bo'g'ach qilam ishlar yurishib o'tibdi deydigan bir xil o'zining qilgan ishlariga tamanno qiladigan, mag'rurlangan kasalcho bu yerdan giribdor bo'lib qoladi. Shuning uchun Mujahid Abi Ma'mar radıyallahu anhu'dan bayan qilgan bir hadisda qama rajulun yusni ala amirin min al-umara. Faqama al-Miqdad ibn Aswad radıyallahu anhu yuhsi at-turaba ala wajhi. Abi Ma'mar bayan qilgan bu hadisda bir adam emirlerden bir emirini maqtashga başladı deydi. Azab siz yaxshi qildigan adam, siz degan sildek adam yo'q, o'chi bo'chi deb maqtashga başlapti. Miqdad ibn Aswad radıyallahu anhu bu sahabe bu maqtagan adamning yuziga to'p chachdi deydi. To'p chachib uningdan keyin nim dedi desa bizning payg'ambarimiz bizni mushunda xalqning oldida turib maqtaydigan adamning yuziga to'p chachinglar deb buyurgan. Ben şu buyruqni icra qildim deb mushundaq dedi. Yana bir hadisdan Abi Bakrah radıyallahu anhu bayan qilgan bir hadisda madaha rajulan inda Rasulillah sallallahu alayhi ve sellem. Faqal qata'ta unuqa akhik. Bir adam yana bir adamni Peygamber Aleyhisselam'ın yanında maqtidi dedi. Maqtabdi Peygamberimiz dedi ki sen bu qarindishingning boynunun üzülüşüge sebepçi oldun. Yani demekçi oğun nima desa, muşundan maqtsan oldu da bu keyin haddidan aşıdı. Keyin muşundak mag'rurlandigan, tamanna qildigan muşundak kasalliklar giribdor bo'ladi. Shuning bilan Allohning g'azabiga duch keladi. Deb oxirisida agar sen bir odamni zodi maqtash zarur bo'lib qolsa, ya'ni maqtash tegishlik ashundoq muhim bir ish qilibdi, ya sen bak ta'sirlanib ketibsan. Bundaq bo'lgan bo'lsa, nima deyishing lozim desa, ahsibuhu kaza. Men palanini manda yaxshi adamniki deb o'ylayman. Palanini manda yaxshimiki deb o'ylayman degan asosda maqtagan. Unda voy anda yaxshi, manda yaxshi deblamcho anda demay, balkim mushunda yaxshimiki. Chunki Alloh bilan har bir bandaning munosabatini Alloh o'zi biladi. Unda bo'lgandan keyin bu oldini maqtashning o'zicha shunday har xil kasalliklarga giribdor bo'lishqa, nurg'un ziyonni keltirib chiqaradigan bo'lg'achqa şeriat alahida bu maqtashqa bir adam xizmat qilsa, bir ish qilsa, buni danglashqicha ma'lum doirada chek qo'ygan. Ya'ni jazakallohu xayr deyish lozim. Masalan, Alloh razı olsun, Allah sizning yaxshilik daftarlarida qilsin degandek bu chiroyli uslub bilancho, u sildan boshqa adam yo'q deb ma uslubdacho bugungi kunda kommunistlar masalan Kompartiya bo'lg'achqa jungu manda gullandi, u oldi, bu oldi, kompartiya bo'lmas, biz bo'lmaydik. Ya'ni kompartiyadan oldin Xitoy yo'qmi-te? Masalan Xitoyda desa albatta borda. Bu hali haddidan ziyoda kishilarni ashundaq maqtitib majburiy holda oxiris nima qilmoqchi desa, xalqni tugashtirmoqchi, o'zini xuddi bir ilohning o'rnida qo'ymoqchimdi bu kommunist bo'lg'achqa. O Xitoy burundan bati, kommunist yo'q vaqtdan bati, kommunist yo'qolsa yana bo'ladimda. Ta qiyomat kunigacha bu insonlar dunyoda yashaydi. Hamma insonlar. Unda bo'lganda ekan ma'lum bir hokimiyat ya ma'lum bir partiya chiqib masalan, men bo'lmasam sen bo'lmaysan, inson bo'lmaydi deyishning o'zicha desa, bu haddidan oshqanliqimdi. Uchinchisi nima desa, ashundaq o'zini maqtaydigan, o'zini danglaydigan, o'zining qilgan ishlaridan mag'rurlanadigan do'stlarni jiq tutish. Bundaq odamlar bilan jiq aralashib ketishmicho oxirisida saq insonni, bundaq illatdan xoli insonni shundaq kasalga giribdor qilib qo'ydi. Xuddi jismoniy ma'lum kasallik bor, inson juqib qoldigan. Xuddi shuningdek bu ruhiy kasalmi, qalbga munosabatli kasallarmi aralish orqali juqidi. Shu payg'ambar alayhissalom
sizlar o'zinglar kim bilan do'stlashisizlar buning uchun obdan qaranglar. Bu suhbat degan bu ta'sirlik, ya'ni bisiga ta'siri yuturi unda bo'lgandan keyin falyanzur ahadukum ila man yukhaliru. Kim bilan do'stlashidi, kim bilan aralashidi buning qarason deb alohida bizga do'stlarni yaxshi tanlash uchun tavsiya qilgan. To'rtinchisi nima desa, har doim o'zining mayli so'zlash iqtidori bo'lsin, mayli ma'lum ishlarni aplashtirishdagi iqtidori bo'lsin, bu iqtidorni nihoyat yaxshi aslash, lekin bu iqtidorni bergan, buning egisi bo'lgan Alloh subhanahu va taoloni unutib qolish, buni eslamaslik ham. Aslida insonning mayli so'zlashi bo'lsin, mayli ish qilishi bo'lsin, ishni aplashtira oladigan iqtidorning bo'lishi bo'lsin, hammasi bu Alloh subhanahu va taoloning insonga ato qilgan ne'matlari. Shu Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo nima deydi desa, sizlar tug'ilgan vaqtinglarda hech narsani sizlar bilmaydinglar. Hech narsani bilmaydinglar, biz sizlarga quloqni berdik, ko'zni berdik, yurakni berdik. Nurg'un sizlar bilmagan narsalarni o'rgatdik deb o'zining mush ne'matlarini nurg'un oyatlarda bayon qiladi. Insonning tug'ilgan vaqtda ajoyib aqlsiz, hech narsani bilmaydigan, shundoq ojiz yaratilganligini Qur'oni Karimda shu asıltidi. Shuning uchun har qanday vaqtda shu inson yaxshi gap qila olsa, ma'lum ishni yaxshi qila olsa, iqtidor bo'lsa, Allohning bergan ne'mati menga deb bergi uchun shu unutib qolmaslik kerak. Unutib qolish kimning ishi desa, Qarundek mushna mal'un kafirning ishi. Qarun qala innama utituhu ala ilmin indi. Bu mal dunyoni mening iqtidorim naqadar yuqori bo'lg'achqa, tijoratga usta bo'lg'achqa, shu men o'zimning iqtidoriga tayinib buni topdim degan kim o desa Qarun mushrik. Alloh subhanahu va taolo buni yagicho juttirib o'tgan. Shuning uchun har mu'minning axloqi nima desa, har qanday vaqtda o'zi qilgan yaxshi ish, yaxshi so'zdan keyincho alhamdulillah, Alloh menga bergan ne'mat bu deb tunishi lozim. Beshinchisi shu desa, bundan sababchi bo'lgan, bundan mag'rurlanishga, ma'lum xizmatga, mas'uliyatga o'zi ilmiy tarafdan bo'lsin, axloqiy tarafdan bo'lsin, o'zini yetishtirmay turib, kichik vaqtida ham yoki ilimsiz nadon holatdan boshliq bo'lib qolish ham. Yoki boshliq bo'lish bu nimaga olib bordi desa, keyin mag'rurlanishga, shunday har xil o'zining qilgan ishlarini cho'ng sanashga olib bordi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda mushahda nima deydi desa, va in kana toifatu bir oyatda فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Demek muş ayette şu özünün xalqı qaytib, ularni yaxshi buyurish, yomonlikdan to'sashdan iborat mushu xizmatni qilishdan burun nimaga buyurdi desa, ilm o'rganishga buyurdi. Ilm o'rganib o'zini yetishtirishga buyurdi. Bu xizmatning huddidan chiqish degan ilm bilan iqtidor bilan bo'ladi. Har qanday xizmatniki. Unda bo'lgandan keyin iqtidorsizlik odamlar, bunda saviyasi tuvan odamlar xizmatga chiqib qolsa desa, o chaqda hech nimani ko'rmay, voy mendan boshqa odam yo'q dunyoda. Bu ishni menlam qila oladi ekan mana deb, aynan mag'rurlik har xil kasallikcho shuadin giribtor bo'ladi. Shu Umar radhiyallohu anhu tafaqqahu qabla an tasudu. Bir hadis o'zining so'zida sizlar boshliq bo'lishdan burun, mas'uliyat egisi bo'lishdan burun o'zingizning ilmini oshiringlar. O'qinglar, tushunjangizni oshiringlar deb alohida buyurgan. Shu bugungi kunda qaraydigan bo'lsak, bizning jamiyatimizda masalan ma'lum bir odamning dernekdan bizni qurdi. Dernekdan bizni quriblar 6-7 odam bilan dernek qurgan bo'lgandan keyin shuning bilan ondan na ilmdan, na saviyadan biznasning tayini yo'q. Lekin dernek quriblamcho masalan ya to'tag'iz gap qila olsa, Facebookga chiqib ya kichkina biznes yoza olsa, shuning bilan men manda ishni qilib o'tdim. Biz degan manda ishni qilib o'tdik. Burun qilanmagan, burun qilanmagan yo'lda menib o'tdik deb amaliyotda qo'lga olay desa hech qanday bir natija yo'q. Hech qanday bir natija yo'q. Ko'z ko'ringidek. Lekin eg'izda gap bor endi. Shuning bilan bizning yana nurg'un xalqimiz shunday gol urdi, aldinadi, shunda odamlarningki keyindimchi mangdi. Nima uchun bu mujna holat shakllandi desa, ayda bilimsizlikdan, nadonlikdan bir dernek quriblam, men dernek mas'ul bo'lablam, dernekning boshlig'i bo'lablamcho, men cho'ng odam bo'lib ketdim deb buningdancho mag'rurlanish kelib chiqqanlik sababdan mujna bo'ldimdi. Bu insonlar
Çokum özününki aklını tepiş lazım, seviyesini aşırış lazım. Halkımız mı andın? Muşundak kuruk geplige, aşında kuruk namlığa, meyli o mesela Cumhuriyet biz anın başlığı, manın başlığı gepilcik koyamda. Belki şahsileştirsek de olmaydı. Hem halk biri de. Bunda halk bilgenden keyin bunda kuruk gepligi çok aldanmaslık lazım. Özünün davasını, vatanının hizmetini çok bunda bulgaydıgan kişilerge fırsat vermeslik lazım. Onun çapını kütemeslik lazım. Yani özü işengen, öz neticelik iş kılalaydıgan samimi adamlar bilen birge bolaş lazım. Ya eyyuhellezine amenuttakullah ve kunu ma'as sadikin. Bu ayette müminler sizler Rasulullah bilen birge bolanlar. Rasul kişiler bilen, samimi kişiler bilen birge bolanlar dedi. Onda bolgandan keyin yalgancılığı enek, aldamçılığı enek bunda adamın ama bu gep kılalaydıken ya bir nas yazalaydıken ya andaken mandaken dep keyin memiş bu ahmaklık, bu nadallık. Altıncısı hem de bu şu sebepçi olduğun altıncı illet sebep nimo desen mesela bir adamınki yukarıda mazrak dedik nesibiga qarab tahrirlanish şimdi. Biz degan manda aileden kelib chiqqan ya manda alim ya manda siyasetçi palanın ayda gapim chiqdi go men palanın avlodi deb mesela o'zining nasibiga qarab buningdan tahrirlanib buningdan mag'rurlanib o'zini unutish hamda o'z nada hozir o'z nima ish qilyapti buni unutish amaliyotda nasab degan islom dinida hech qanday bir odamningki ya do'zaxga kirishiga ya jannatga kirishiga sababchi bo'ladigan narsa emas bu. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o'zininki qabilalarına, qizlarına chaqirib nima degan desa, vahiy kelgan vaqtda hammanglar Allohdan qo'rqinglar, Alloh qaytinglar, ma din bilan yashanglar, islom diniga kiringlar, Allohdan sizlarga xafalik kelsa men sizlarni qutqizolmayman. Deb hatta o'zining qizi Fatima radhiyallohu anha g'umuchu ashundaq degan ve şundaqla Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de fe izâ nufixa fis-sûri felâ ensâbe beynehum yevme izin ve lâ yetesâelûn. Eğer kıyametninki sur çalınsa bu çağda ularning o'ttirisida hech qanday nasab yo'q. Yani hech kishim ma mening akamti, ma mening dadamti, ya mening balamti deb birsi bilan kari bo'ldigan, birsiga ega bo'ldigan undaq holat qat'iy yo'q. Shuning uchun bu har qanday aqlli insoncho men palanın avladi, pustanın avladi emas, men kim o? Men nima ish qilyapman? Mening hozirgi yo'lam nima, ne ketyapman deb ma'no bilan hisoblash lozim. Yani o'zini bilish muhim. O'zini bilish muhim. O'zini bilish muhim. Mush oyat va undan boshqa payg'ambarimizning nurg'un hadislarida bu haqda nurg'un hadislar bor. Sizning nasibinglar hech nima qilinmaydi. Cennet kirgizemeydi, fakat emelinler kirgizdi. Haklı hatta özünün ailesi gep kılıp, bütün halk özünün yakşı emelleri bilen kilip, Ali Muhammed, sila özünün nesibanını kötülep kemmanlı kıyamet günü minin yanımga. Biz peygamberinin avladı yutukta manda kemmanlar degen. Yettincisi ne deyse, özünü tekşürüş, özünü hesap ilişki sel qaraşamdı. İnsan asli her daim özünün çoğu hesap elip duruş gerek. Bizim ustazlarımız, alimlerimiz hem de en cık ügetken tavsiyelerinin bir nimo desen her günü sen üzerinin gündelik hayatının hesap al. Gündelik hayatının namazların qanday oldu? Birer yaxşılık buyurup yamanlıktan tostun mu? Ya bir Allah yolunda sadık kıldın mı? Kılmadın mı? Nima hatalık ötkizdin? Her günü mujna hesap elin. Dep mujna kündürtü. Davet kılıtı. Bunun selefladım mı? Hatta her günü üzerinin hesap elip üzerinin vesiyetini yazıp koyup yatıtı dep aşındak din var. Nurg'unlarimiz bazı kılalayımız, bazı kılanmayımız. Lekin bu en muhim işlerden biri. Allah Kur'an-ı Kerim'de ya eyyuhellezine amenuttakullaha vel tanzur nefsun ma qaddemet ligad. İyi iman etken müminler sizler yüzanlar kıyamet günüge, atiga degandan bo'lgan maqsad bu yer. Kıyametke sizler nimin tayyorildinglar, nimin taqdim qilsizlar, buni obdan qaranglar. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم. Nurgun özünün hesap elip duruşqa, özünün qılıvatqan işlerini ölçep duruşqa buyurulgan nurgun tavsiyeler var. 8. nima desa sebeplerninki taatni her daim eslash
günah masiyetini şu unutup kılış. Yani özünün açılmış kurnuğunu ya namaz okuğunu ya kichkinam kishilarga yardım qilganini buni vay acayip yaxshi qilib etdim ben deb buni eslash shuni bilan birgacha günah masiyet o'zi qanchalik gunoh qildi qanchalik xatolik o'tkazdi buni chu unutib qilish. Mana bu nega olib bordi desa o'zining anchimich qilgan amallari bilan mag'rurlanishga tamanno qilish ilib bordi. Allah Kur'an-ı Kerim'de وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُم وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ diyen muş ayet şu vakitte yani ula müminler innellezine hum min haşyeti rabbihim müşfikun başlığında ayetinin başı bula qanday adamlar dese ula özü yaxşı amelni qilgan vaqtda taat ibadetni qilgan vaqtda qalblarida shunda qo'rqib turib qiladi. Allah bu amellarimni qabul qilarmi qilmasmi deb shunda ensirab qo'rqib turib qiladi degan muş ayet chiqqan vaqtda Ayşe anamiz payg'ambarimizni so'rgan ya Rasululloh bu muş özlük ma'lum ishlarni qilgan vaqtda qo'rqib turib qiladi deganlar o'g'irlik qildigan zina qildigan odamlarmi bu? O'g'irlik qildigan zina qildigan odamlar o'g'irlik zina mush jinoyatlarni Allohdan qo'rqib turib qilib soladi deganlikmi degan vaqtda payg'ambarimiz yo'q. Abu Bakrning qizi ish undaq emas. Bu qanday odamlar desa bular Ramazon tutadigan, namoz o'qiydigan, yaxshi amal qildiganlar. Shu yaxshi amalni Allohdan qo'rqib turib qildiganlar. Ya'ni mush yaxshi amalimni Alloh qabul qilarmi, qilmasmi deb mushunda qo'rqib turdiganlar deb alohida cho ko'rsatgan. Shuning uchun biz munofiqlarning sifatidan cho yiroq bo'lish lozim, mu'minlarning sifatini o'zimizda o'zlashtirishga kuchishimiz lozim. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bayon qilgan bir hadisda nima degan desa innamal mu'min yara zunubahu ka'annahu jabalun yaqa'u alayh. Mü'minning sifati nima desa mu'min o'zining qilib qolgan gunohlarini, xatoliklarini, kamchiliklarni xuddi o'zining ustidagi bir taqqa o'xshash ko'rdi deydi. Xuddi hozir tushib ketirgandek bir taqdek ko'rdi. O gunohi men kichik bo'lsa-mu Aşındaq özünün qilib qolgan xatoligi, kamchiligidan shundaq ansiraydi, qo'rqaydi. Munofiq degan cho, fajir, gunohkor, jinoyatchi degan cho desa, o'zining qilayotgan gunohlarini xuddi buniga qo'ngan cho'ndek ko'rdi degan. Buni qo'ngan cho'nni manda qilib uchirib yuradi inson. Xuddi shuningdek nurg'un gunohni qilib yetib, buniga cho parvosiz qaraydi. Cho'n qorib etgandeklar qorib yetib, yana o'zining gunoh ma'siyati bilan cho yashaverdi deb alohida ogohlantirgan. Shuning uchun taatni qilgan vaqtda o'zimizning gunohlarini eslab turish, kamchiliklarni eslab turish bizdan taatdan mag'rurlanmaslikqa, taat ancha-muncha qilgan yaxshi amallarga tamanno qilmaslikqa elib boradigan sabab. 10-si eng muhimi qaysi desa dinda nihoyat chin yo'l tutmash. Dindan ait o'zi ma'lum Çın yol tutmangdı. Çın yol tutmangandan keyin orta hal yol tutmangan adamını çoğu andın yaratmaslık. Bu şu en xatarlik mesele. En xatarlik meselelerin bu nima üçün desem din adette nurgun hükümlerde, nurgun işte mesela insan nihayet çın tarafını tutmamış mümkün ma'lum mesele. Mesela Resulullah'ın zamanında bo'lgan seferdim Ramazan tuturgan mesela. Ve onundan başka nurgun işli var. Bugünkü günde bunu misal kılış mümkün. Her daim Ramazan tutup ölsün bir adam mesela. Ya ki hiç katli uxlamay namaz okusun, ya ki her daim cihat meydanında ölsün mesela. Bunların hemisi asli katli yaxşı işler. Lekin özünün tutupmanga göre bir adam cihat meydanında değil mesela. Ya ki her daim taat ibadet ölen değil. Ötte. Ötep şunun olan çoğu başka dünyanın nurgu yerlerdeki başka Müslümanlar qaranglar, adamning jug'inni mana. Qarasa ya cihat meydanı yok. Ya mataat ibadet yok. Ya yaxshi ish yok. Ular qaraganda men degan ajoyib odam ekanman juma. O'zini qattiq taqvo ko'rib, boshqalarni lahvo ko'rdigan. Taqvo ko'rib, boshqalarni lahvo ko'rdigan. Bu sababdan nim kelib chiqadi desa, o'zininki qilayotgan taat ibodatlardan mag'rurlanish kelib chiqadi. Tamanno qilish kelib chiqadi. Bizdan cho'ng ish qilayotgan odam yo'q. deb o'ylaydigan holat shakllanadi. Amaliyotda mush taat ibodat qilayotgan ishni Alloh qabul qildimi, qilmadimi biz uni bilmaymiz. Shu ish bizning jannat kirishimizga sababchi bo'lamdi, bo'lmamdi uni bilmaymiz.
Bu mag'rurlanish, tamanno qilish nima uchun cheklangan desa, inson o'zining qilayotgan ishidan cho, men malla mushni qilgandan keyin men jannatga kiraman, boshqa bu ishda bu sabda men bilan birga bo'lmaganlar jannatga kirmaydi deydigan manda bir xiyol, mushundaq bir tushuncha kalliga keldigan bo'lg'achqa, shu bu alohid cheklangan. Şun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin yana 3 adam kelip Resulullah'ın ayarlarından Peygamberimiz qanday ibadet kılıdı o dep Resulullah'ın ibadetini sorgan. Resulullah'ın ibadetini sorgan ayarlar deppese bular şu keennehum taqalluha deydi. Bular Resulullah'ın qilgan amellerini az sanab Peygamber turup hazep bizdek amel qilmaydi ki ya dep az sanab bir sıkıpap men ömür boyu Ramazan tutuman, yani bir sıkıpap men ömür boyu xotlanmayman. Yani bir sıkıpap men keç sıkılmayın namaz okuyman dep mushundaq deyishga vaqtda Peygamberimiz bularning yana kelib qattiq xapulab sizlarning manda deganingni anladim. Ama vallahi inni la akhshakum lillah ve atqakum lah. Men Allah'dan sizlardan bek qo'rqayman. Men sizlardan bek taqvo. Lekin men cho Ramazan tutaman. Xotimni olaman. Keçse hem uxlayman. Dep ahirista femer ragiban sünneti feleyse minni. Qandaq bir adam mening mush yo'llarimdan voz kessa, u mening ümmetimden cho, mening haqiqiy yaramliq ümmetimning qatoridan bo'lanmaydi deb alohida tahdid solganimdi. Bashir ibn Haris rahimahulloh musho nima o'zidan ajablanish yani. O'ziga tamanno qilishni, o'ziningki amalini ko'p sanash, boshqalarninkini, boshqa insonlarni yo boshqa kishining o'zini oz ko'rash deblanmish. Bir jumlalar tikan, talablab tikan. Yani bir hadisda iyyakum vel guluv fa innama halaka man qablakum bil guluv fi'd din. Sizlar bu chekidin eshitdan jiroq bo'linglar. Sizdan ilgirkilarcho bu dinda chekidin aşqallıqdan halak bo'ldi. Yani bir hadisda innamad dina yusrun ve la yushaddad dina ahadun illa ghalaba. Bu din shundaq oson din. Bu dinni bir odam men ching tivelab, ching tutib yashaydim. Yani şeriat talab qilmagan. Haddidan aşqan yo'l bilan yashaydim desa, bu odamcho mag'lub bo'ladi. Din buning ustidan g'olib keladi degan. Şunun için yuqoridagi sebepler, intayin muhim sebepler. Buningdan boshqa nurg'un sebeplarni bayon qilgan, lekin vaqt munosabati bilan mushada to'xtasak, lekin har birimiz o'zimizni shu illatlar, shu sebeplar bormi yo'qmi deb buni tekshirishimiz lozim. Hazram do'stlar, shu har birimiz o'zimizda shu illatlar va sabablar bormi tekshirishimiz lozim deb. Endi bu o'ziga tamanno qiladigan va yoki mag'rurlikdan iborat shunday kishilarni qanday tunuymiz endi bo'ldi, qanday ko'rinishlar bor. Buni o'limlar qanday xulosalangan masala, buni sifatlab ma sifatlab bilganlarni shu mag'rur yoki o'ziga tamanno qiladigan odam deymiz deb sifatlarni qo'yganmi? Bu haqda qisqacha tushundim. Buni bo'lishning yo'li nima desa, tabiiy holda en birinci olap her qandaq bir insan yüzünü maqtasa, mayli yüzünü qilgan ishini ya qilgan so'zini maqtasa, mana bu en birinci alamet endi. Bir adam yüzünü maqtasa, shuni qarab hamma odamda mag'rurlik hisli bor ekan desak bo'ladi. Acayip jiq bo'lganki, yüzünü maqtagan birinci ahmoq deymiz. Ha, ayni lekin ashunda unda ahmoqlik jiq ekan hamda. Yani ajna ahmaklar xuddi zodi shu bir odamning sababi bilan bugun masalan vatan azod bo'ldigandek xiyol qildigan yoki shu bir odam masalan butun dunyoda hech kim qilolmayotgan ishni qilayotgandek o'zi qila olgan, qilayotgan eng cho'ng ish sanaydigan, boshqalarninkini ko'zga ilmaydigan. Qat'iy ko'zilmaydigan bu o'zini maqtashning o'zi mushu mag'rurlikninki tamanno qilishning eng birinchi alomati. Qanday odam o'zini maqtasa, madem shu kasalga giribtor bo'lib qolibdi, davolansa bo'ldi ekan desa ko'radi. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Qur'oni Karimda sizlar o'zinglarni maqtamanglar. Allah haqiqiy taqvodor, haqiqiy yaramliq insonni Alloh biladi. Unda bo'lgandan keyin
sizlar ben de ular süptüğünle öğlenço üzerine mahtamağına degan. İkincisi her kanda doğru kıysın, hata kıysın işqiga vaqtda bir yerim nasihat qilsa, ilm egalari, aql egalari buni anglamaydigan, bunun quloq solmaydigan, o'zini nasihatdan cho'ng tutirgan. Men nasihat qilgidek bir odamni anasi tug'midi texe. Boshqalar Men nasihat qila oladigan odam yo'q. Men hammadan olim, hammadan vaziyatni obdan bildigan odam deb qat'iy nasihat qabul qilmaslik. Hem boshqalarga maslahatni solmaydigan. Maslahatni solmaydigan, o'z bilgan ishni qildigan. Bu cho ikkinchi alomatimda. Nima uchun desa, bu dinimiz odatda innamat dinu an-nasiha payg'ambarimizning so'zi. Hasr qilib din degan nasihat degan. Din degan nima desa, bu din degan nasihat, samimiyat. Kim uchun degan vaqtda Allohning rasuli uchun samimiy bo'lash, mu'minlarga umumiylik uchun samimiy bo'lash degan. Shuning uchun Qur'oni Karimda nurg'un yerda mushu vaz nasihat qilish, yaxshilik buyurish, yomonlikdan to'sish, mush oyat, mush buyruqlar bor. Nima uchun desa, har qanday bir inson, har qanday bir mu'min o'zini men mu'min deydi ekan, chuqum bu yaxshilikni buyurishga ehtiyoji bor. Xo'sh. O'zi boshqalarni buyuriydi, buni boshqalar buyuriydi hamda. Mukammal odam yo'q. Xo'sh. Unda bo'lgandan keyin har qanday insonda chuqum bir ishni xato qilsa, men xatoligimni qabul qilaman deydigan iddia bo'lish lozim. Bu mu'minning alomati. Xatoligini qabul qilish, nasihatni qabul qilish. Tazakkür fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Unda demaydi. Aslitish mu'minlarga foydali demaydi. Uchinchisi shu desa, boshqalarning kamchilligi sodir bo'lsa, ya boshqalarning aybini anglagan vaqtda qattiq xursand bo'lib ketish. Ma'lum bir odamlar xato ish qilib qolsa, masalan, xato ishqa xuddi shu tag'dan oltin tepagandek xo'sh bo'lib ketish. Shunday ishlar bo'ldi. Bizning hayotimizda masalan, zot shu mikroskop bilan ko'rib turib, qachon xatolasha, qachon bir xato gapni qilib qolar, xato ishni qilib qolar deydigan odamlar bor. Shaxsning mayli tashkilotning bo'lsin, qachoniki bir odam bir gapni xato qilib qolsa, yo bir ishni xato qilib qolsa, buning bütün yaxshiligini ko'mib turib bo'lsa, bizim nurg'un alohidligini ko'mib turib, shu bir aybini amal qilib, yo'g'antib, shu aybning ichiga yo'g'aplab, yo'qitib yutishni nishon qiladigan nurg'un insonlar jamiyatimizda bor. Shunday odamlar bo'lib qolsa, yoki ayda bir ishni qilgan bo'lsa, ma o'zini eng cho'ng bildigan ma bu. O'zidan eng mag'rurlangan nochikan. Bu mundatda bu deb qo'ygan gap. Deb buni bilib olsa bo'ldi. To'rtinchisi, har doim boshqalarning ishini o yaxshi bo'lsa-mu, buni cho amal qilib puchaklash. Arzimas ishga chiqarish. Yaxshi bo'lsa-mu. Xuddi ba'zi davlatlarda bor, masalan bir qarshi kuch va qarshi partiya deylar. Va masalan GHF desak hamda har qanday vaqtda chuqum hokimiyatning qilgan har qancha to'g'ri ish bo'lsa-mu, ma to'g'ri ishni yaxshi qildi, falon ishni demaydi ekanimda. Diqqat qilsa, amal qilib to'g'ri ishni amal qilib ko'masga selish yoki buni qarib bo'yab sat ko'rsatishga urinish, bunda bir vaziyat bor ekan. Bizning ishimizdan ba'mda. Agar o'z yoqtiradigan odam bo'lsa, o'z yoqtiradigan tashkilot bo'lsa, o'z yoqtiradigan odam bo'lsa, buni amal qilib zodi har qanday xatolik bo'lsa, buni ko'masga selib yo'q chiqirdigan, kichikroq ham ortiqchiligi bo'lsa, buni ajoyib yo'g'antib, chiroyli ko'rsatadigan, agar o'z yomon ko'rib qolgan odam bo'lsa desa, har qancha to'g'ri ish qilsa-mu, har qancha yaxshi ish qilsa-mu, buni zodi yo'q chiqarish, buni puchak ish qildigan odamni bu deb mushunda qaralash. Mana bu mushundaq kasalga giribtor bo'lib qolgan odammi, o'zida-cho mushu mag'rurlik kasali bor ekanmi odamda deb bilsak bo'ladi. Andın 5-incisi her daim o'zining qilgan so'zi, o'zi qilgan ishini maqtash. Bu shaxtda gap qilish hamdi. O'zining qilgan ishi yoki o'zi yoqtiradigan odamning qilgan ishini maqtash, bu shaxtda her daim to'xtalib turishning o'zi bu nima desa, mush mag'rurlik kasali bor odamniki alomatninki biri. Bu alametlerin hemmisinin tepiliş lazım emas bir adamda. Yani muşunun o'xshash yoki muşunun biri yoki muşunun o'xshash bir necha sifat tepilsa,
Her qandaq başqalarning bilvası buldu. Her adam üzümü ço. Men manda kesel bakan, insaf qilsam bo'ldi ekan. Deb o'zini davolashga, o'zi bundaq illatdan qutulishga tirishchanlik qilish lozim. Xo'sh, Alloh razı olsun ustoz. O başta sormoqchi edim, unutib qolibdimi? Hozir hamda bu kasal ko'rinishini, illatlarini mama sifatlatib bilgan odamda mush illat bor ekan deb diagnoz qo'yildi hamda. Endi bu mag'rurlik va tamanlarlikning hukmi nima hamda bu shundoq buni bir ochiqlab berasizlar. Buning hukmi tabiiy holda harom. Nima uchun desa, buning elib boradigan yeri davomlashaversa, bir odam o'zini bundan davolamasa, dozaq bo'lg'achqa. Shu buning hukmi harom. Chunki fala tuzakku anfusakum mush oyatga xilaf Peygamberimizin ad-dinun nasiha degan buyruqlari xilaf. Uningdan boshqa rasulullar shirk debtamda. Ya'ni buni endi taqim kutasa, shirkka bordo. Taqim kutasa, ya'ni eng og'ir bir gunoh, og'ir jinoyat endi. İnsanların içinde manda bir og'ir bir musibat var. U bo'lsa nima desa, oshkor masalan bir odam tamoq chekib turdi deylar. Tamoq chekib turgan odamni ko'rsak, hammamiz shunda qarablam yomon ko'ramiz endi. Bo'lma tamoq chekib o'tiryapman u. To'g'ri, tamoq chekkan odamni yomon ko'rish lozim. O bir cheklangan harom ishni qildi. Lekin ikki jinoyatni selishtirish bo'lsa, masalan takabburlik deylar. Tamoq chekish deylar. Ikkisini selishtirsak qaysi og'ir desa, albatta takabburlik og'ir. Albatta nasihat quloq solmaslik og'ir. O'zining xato ishini e'tirof qilmaslik og'ir. Masalan, nurg'un qalbiy kasallar jiq odam buning tepildigan, jiq odamlar tepildigan. Bu kasallar asli biz ko'rib turayotgan oshkora ma'lum, hammadan yomon ko'rdigan kasallardan buning jinoyati og'ir. Xatarlik. Taxim xatarlik. Lekin nima uchun buning bunda sal qarilib qoldi desa, jiq insonlarda bor. Jiq insonlar buning o'zida borligini ko'maydi endi. Ko'may muomala qiladi. Ko'may muomala qilgan bo'lg'achqa ko'nib qolgan bir ahvol bor. Lekin ko'ngan yomon degan bir maqol tamsil bor-ku. Shu bo'yicha nurg'un ishlarga ko'nib qolgandan keyin bir odam sizni menda bir kamchiligingiz bor ekan jima desin qopilab qolibdi. Nima uchun desa, ko'nib qolgan bo'lg'achqa, lekin muhimi buningdan qutulishga har bir odam tirishchanlik qilish lozim. Xo'sh, Alloh razı olsun. Endi bu shundoq o'ziga tamanno qilish va mag'rurlanish kishiga qandoq shunaqa odamga qanday ziyon olib keldi? Buning xatari nima masalan? Insonning o'ziga olib keladigan xatarlari. Hozir u az bo'lsinmi? Buni endi eng birinchi xatar nima desa, bir shaxsga nisbatan bu mushunaq davomlashsa, o'zi bilan mag'rurlanish, o'ziga tamanno qilish oxirisida kelib bordi desa, takabburlik qilib bordi. Takabburlikniki masalan takabburlik odatda masalan bir 3 qavat nimaga o'xshatsak biz peshtoq o'xshatsak, mag'rurlanish masalan tamanno qilish birinchi uningki birinchi peshtoq, mag'rurlanish ikkinchi peshtoq, uchinchisi shu takabburlik. Ashundaq bo'lg'achqa takabburlik degan bu Qur'oni Karimda nurg'un oyat so'kalgan. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam o'zining nurg'un hadislarida bak so'kkan. Hatto jannat kirolmaydi kichikina takabbur, qalbida takabburlik bor. Zarrachilik. Degan mushunaq tahdid selingan og'ir bir jinoyat endi. Ma jinoyat shuning boshlanishi. Ya'ni demak mag'rurlikninki, tamanno qilishninki eng birinchi ziyni nima shaxsga desa, takabburlikka olib berish. Ikkinchisi nima desa, Allah subhanahu va taolaninki yaxshi ishlarga muvaffaq qilishdan mahrum qilish. Nima uchun desa, Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ya'ni bizning yo'limizda xolislik bilan o'zining qat'iy ko'ngilni xo'sh qildigan, o'zini mag'rurlantirdigan bundaq nafsi illatlardan xoli holda bizning yo'limizda jihad qilgan, tirishchanlik qilgan kishilarni biz to'g'ri yo'lga boshlaymiz dedi. Unda bo'lgandan keyin bu mag'rurlik kesili bo'lib qolsa, bu odam mayli yaxshi qilsin, yaxshi so'zni deysin,
bu kisel a işninki emelinin halis buluşuğa to'sanchi bo'lgan. To'sanchi bo'lgandan keyin ma oyatdiki biz ularni to'g'ri yo'lga boshlaymiz degan oyatga zid bo'ladi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolaninki yaxshiga muvaffaq qilishidan mahrum qolgan gap. Bu ikkinchi ziyni. Uchinchisi shu desa, har qanday bir insonda mag'rurlik bo'lsa, bu shunda tamanna qilish bo'lsa, bunda odamning samimiy do'sti asosi bo'lmaydi. Boshqalarning ko'zidan tushib ketadi. Boshqalarning ko'zidan tushib ketadi. Bu amaliy tajribamda. Har qanday odamning yo'g'onchilik tepildi ekan, bu shunda mag'rurlik tepildi ekan, boshqalar bunda odamni yomon ko'rdi. Ma'lum mezgil uningdan bir manfaat yetish sabablik, masalan, aralashdi, do'stlashdi degan taqdirdimi? Cho'qim qalbini uni yomon ko'rdi. Keldigan manfaat to'xtab qolsin, darhol to'xtaydi munosabatdan. Shuning uchun bu üçüncü zinem shaxsga bo'lgan. Shu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir hadis nima degan desa, agar Alloh subhanahu va taolo bir bandani yaxshi ko'rsa, u Jibril alayhisalomni to'laydi dedi. Jibril alayhisalomni to'lab, "Ey Jibril, men palani bandamni yaxshi ko'raman, sen uni yaxshi ko'r" dedi. Yaxshi ko'rgandan keyin Jibril alayhisalom yaxshi ko'rdi, ondan bütün osmondagi malaikalarga, "Ey Allohning malaikalari, Allah palani bandini yaxshi ko'rdi, sizlar uni yaxshi ko'ringlar" deydi. Malaikalarni yaxshi ko'rdi, "Summa yuda'u lahul qabulu fil ard." Undan keyin bu insonni zaminda boshqalar uchun yaxshi ko'rdi dedi. Bu mushundaq o'zi bilan mag'rurlanadigan, tamanna qiladigan, bunda kasal giribtar odamni Allah yaxshi ko'radi. Bu darajaga akamaydi. Allah albatta yaxshi ko'rmaydi. Allah yaxshi ko'rmagandan keyin o'sha hadisning oxirisida yomon ko'rsa bir bandani desa, dal o'zi bor. Ya'ni Jibrilga to'lab Jibril yomon ko'rdi, malaikalar yomon ko'rdi, undan keyin insonlar uchun yomon ko'rdi deydi. İnsanlar yomon ko'rdi, mu'minlar yomon ko'rdi deydi. Shuning uchun bu illat bu odamning uchinchi eng xatarlik zin nima desa, bunda odamning samimiy kuyimchan do'sti bo'lmaydi. Boshqalar bunda odamni yomon ko'rdi. Bir en muhim to'rtinchi bir muhim nima ekan mushahda buni deb o'tay. Bundaq mushundaq adam, ya'ni mag'rurlanadigan, tamanna qiladigan adam qandaq kasalga giribtor bo'ldi desa, bu odam jidal qovib qoladi. Boshqalar bilan kelishamaydigan, boshqalar bilan yaxshi o'tolmaydigan, kishilar bilan urushib qoladigan kasallik mushundaq bir yomon oqibat kelib chiqadi. Shuni payg'ambarimiz ma dalla qawmun ba'da hudan kanu alayha illa utul jadal. Har qandaq bir qavm to'g'ri yo'l topgandan keyin ezib ketmaydi, ezib ketiblam qolsa nima ish yuz berdi ularning ichida desa, jidal qilish, o'zaro urushish, jidallish yuz berdi. Biz Alloh hammamizni saqlasin. Hayotimizga o'zimizning ishq qaraydigan bo'lsak, biz jiq tepiladi bu ahvol. Bu jidallashish, o'zaro mushning hammasining oqibati nima, sababi nima desa, sababi shu har odam o'zining qilgan ishini birdan bir yaramli ish shu deb boshqalarning ishini ko'zga ilmaslikdan, yaratmaslikdan kelib chiqqan. Shu payg'ambarimiz bir hadisda ana za'imun bi baytin fil jannah liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Men jannatda shundoq katta bir qasrga kepil bo'laman, kim uchun desa, har qanday bir odam haqli bo'lsa-mu, boshqalar bilan jidallashishni tashlagan, boshqalar bilan urushishni tashlagan, ya'ni o'zining qarindoshlari bilan, musulmon qarindoshlari bilan urushishni tashlagan odamga men jannatda bir uy kepil bo'laman degan. Qasrga kepil bo'laman degan. Bu kallamga bir nima keldi-da, bu nima so'rayamda. Sizning bu gaplari nimaga zid kelmamdi masalan hamda. Zalim podshodir haqni so'zlar yoki haqni yetkiz, haqni shurma. Ayni haqni shurgan gaz shaytonga o'xshaydi degan nimada bor. Buyada bu masalan hozir shu ashunda davomli jidal qildigan bir qanday bir yerda azra xatolik ko'rsa, "Voy men haq gap qilaman" deb chiqib
Sonra kızdırgan adamlar yok emas bağımdı. Bula aşında delil kaydı. Ben demese bu yakın dedim ben de turalagan gap. Bu ikisi Bu zalim bilen değişken bunu cihat dep atayımız. O başka ne zalim olmasın mesela normal selebizin oturumuzda ya ki bir başka bir insanlarla oturursa mı bir gap bulap kalsa ötküzüp gaplarım. Ya bu benim gapim doğru dep ben de deyirgan bir ahval çıkaramdı. Bu seninki hazırki kan gap. Bu birinci olap bu zalim bilen kılıngan meyli kurallık küreş bolsun. Meyli eğiz bilen boğan küreş bolsun. Meyli yeziş bilen boğan küreş bolsun. Hemmisi bu cihatның türleri. Cihatның türleri kirdiğin işler. Şunun için bu kat'i kıyas kılış bulmaydı. Yani zalim bilen cidalletse manığı zit olmamdı digen kata kat'i kirmeydi. İkinci, bizning özümüzning o'ttirisida biz tashkilotlar aro bo'lsin, shaxslar o'ttirisida bo'lsin, ma gaplar hammasi yuqoridagi tavsiya kim bilan bo'layotib, musulmonlar o'ttirisida bo'layotgan gaplar. Ya'ni musulmonlarga qilinayotgan xitob hamda. Shu bu kafir bilan bo'lgan munozir bo'lsin yoki dish bo'lsin, zolim bilan hech qaysi bunga kirmaydi. O'zaro masalan ma'lum odamning tuzitish maqsadi bor. Tuzitishning yo'li bor. Tuzitishning yo'li deyishish, o'zining paketlarini o'ttirib qo'yish, eg'izni buzmaslik. Bu jidal degan nima desa, eg'iz buzish, vaqti kelsa pichoq kaltak ko'tarish, bisini urish, ma'unacho eg'iz buzish deymiz, jidal deb ma'no deymiz. Lekin o'zaro munozirlashish, to'g'riga yetish uchun munozirlashish, gap talashish, paket qo'yish, paket bilan raddiya qilish, bularning hammasi jamiyatda bulaşıqdagi ishlar. Buni bir kishim xafamaslik kerak. Lekin mushu yo'li bilan to'g'ri shaklda bo'lash lozim. Mana boshqalarga mening gapimni anglamadan deblar buni haqorat qilib, tillab, anisi bilan qo'shab tillab, dadasi bilan qo'shab tillab, dini bilan qo'shab tillab, masalan, dindarlar manda deb tillaydiganlar chiqdi. Alloh hidoyat qilsin. Amin. Bu yerda bularning hammasi jidal qilish degan kirmaydi. Jidal qilish degan nima desa, bunun şer'i tarifi nima desa, batıl yani hata yolda turup başkalar bilan urushish degan gap. Buni jidal deb ataymiz. Ondan 5-nji eng muhim bir zina bunun shaxsga bo'lgan desa, mustabidlik hamdir. Har qanday odam o'zining qilgan ishini birdan bir go'zal ish, qilgan so'zini birdan bir to'g'ri so'z deb qaraganda nima kelib chiqadi desa, mustabidlik kelib chiqadi. Mayli shaxsda, mayli ailede, mayli tashkilotda. Shuning uchun bu mustabidlikdan qutulish uchun har qanday bir tashkilot mas'uli bo'lsin yoki oila egasi bo'lsin, cho'qim har qanday to'g'ri ish bo'lsa-mu birdan bir mening to'g'ri deydigan bu iddiani, bu tushunchani tashlash lozim. Cho'qim har qanday tashkilotningki maslahatchilar bo'lish lozim, shura a'zolari bo'lish lozim. Akıl ambir buluş lazım. Şular fikir verse bunu kabul kılış lazım, doğru olsa. Maslahat bilen iş kılışını öğreniş lazım. Hazır bizning jiq işlerimiz maslahatsiz iş kılış. Nurg'un tashkilotlarda qarsa, şu tashkilotning boshlig'i ya 3 odam bor, masalan. O'zi bilgancha ish qilish. Bu yo'lning hammasi nerdan kelib chiqqan desa, shu men to'g'ri qila olmayman. Men to'g'rini deyalayman deganlikdan kelib chiqqan. Shuning uchun bu illatni tashlash lozim, bu mustabidlikni. Bu eng xatarlik kasallarning biri. Shaxsiyatda bildiğin alametleri muş yuqoridagi 5 turlik alamet. Yo'q, ziyonlar dedik. Shaxs bo'lgan ziyonlar. Endi ustoz, mushu illatninki hamda tashkilot yoki jamoat yoki jamiyatga qarta ilib kelgan ziyonlar qaysi masalan? Eng illat bo'lganda bu qanday jonlar kelib chiqadi? Eng birinchi ziyni bundaq masalan ashundaq jidal bilan to'shqan hamma odam o'zining gipidan, o'zining qilgan ishidan mag'rurlanadigan, tamanno qiladigan, mushundaq fitna fasod jamiyat endi bu. İşçik jamiyat, gapjiq jamiyat. Har qanday jamiyat mushundaq yuqoridagi kasallarga giribtor bo'lsa, dushmanlar bundaq jamiyatni darhol buzishi, bundaq jamiyatga singib kirishi
en asan cemiyetindir. Her qanday cemiyette hatta düşmenmi men to'g'rini qilyapman, haq tarafda deb hatta bunda cemiyetni buzishga nurg'un fitnani teryalaydi. Chunki kishilar qanday odam to'g'ri bo'lsin, xato bo'lsin, gaplam qilib bersa, buning egishadigan odam topiladi. Nadan odamlar jiq uradi. Bunda bo'lgandan keyin eng birinchi zin nima desa, bundaq cemiyetni düşmanninki singib kirishi nayet asan, düşmanga qarta tusaqlari nayeti yaramaz. Buzishini cheklaydigan tusaqlari yaramaz cemiyet deyishki bo'ladi. Bu bizni ashuna o'qitishib bo'ladi. Bizning cemiyetimizda. İkincisi xalq, umum xalq bundaq shaxsdan, bundaq tashkilotdan jiroqlashishga elib bordi. Har qanday odam o'zining qilgan ishini birdan-bir to'g'ri, o'zininki degan so'zi birdan-bir to'g'ri so'z, boshqalarning so'zi qilgan ishi yarmaydigan, puchak ko'riladigan bo'lsa, bundaq jamiyatdan yoki bundaq tashkilotdan xalq qochadi. Xalq bundaq odamning yeniga jo'glashmaydi. Shu payg'ambarimizning sifati nima desa, mesela فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allah'dan bo'lgan bir rahmat bo'lg'achqa sende Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen ularga shundaq mehribon kuyimchan bo'lding. Sen qo'pol bo'lib qolgan bo'lsang, ular sening yeningda turmay tarab ketdi. Yana bir oyatda va amruhum shura baynahum. Ularning ishi o'zaro shura deb bo'lib, ya'ni payg'ambarimizning shu ular bilan vashavirhum fil amr. Maslahat qilgin deb mushlar buyurgan. Mushlarning hammasi yuqorida deyilgan mustabidlikka qarshi tuzumlar. Men bir payg'ambar turib hamda payg'ambar vahiy keldigan tusumu vashavirhum fil amr deb buyurganda. Maslahat sağın deb. Üçüncüsü yani demakchi bo'lganim nima desa, ikkinchi yomon zini buning jamiyatga kishilar bundaq jamiyatda tashkilotlashmaydi, uyushmaydi. Bundaq odamlardan haq qochadi. Üçüncüsü nima desa, yangidan sapga odam ekilishmi qiyin bo'ladi. Bundaq o'zining ishini cho'ng biladigan, o'zining so'zini birdan-bir to'g'ri deb qaraydigan bundaq kishilardan jiq odamlar bundaq odamning sepiga qo'sha olmaydi. Ya'ni jamiyat tashkillashmaydi, xalq da'vodan, xizmatdan qochirgan bu shunday holat shakllanadi. Shuning uchun bu yuqoridagi yomon illatdan hammamiz qutulishga tirishchilik qilish lozim. Xo'sh, ustoz. Endi oxirida bu illatdan qutulishning yo'llari qaysi, qanday qutulish kerak ekan? Buningga tavsiyalar nima? Bu eng birinchi o'lab bu kasaldan illatdan qutulishning eng birinchi yo'li nima desa, inson o'zini bilishi. Yani bu insan qanday narsa, bu qanday maxluq. O'zining qanchalik arzimas ekanligini bilishi. Chunki laqad xalaqnal insana min sulalatin min tin. Yani biz layda yaratilganlik endi. Bir yo'g'on narsa emas. To'pidan yaratildik, o'ldik, to'piga ketamiz ham. Insonning ko'payishimi odatda, yani er ayolning munosabatidan hammadan bir saskindigan mehnat narsadan endi. Her qancha podshomi shuningdan, faqirmi shuningdan, boymi shuningdan, kambag'al hammadan shuningdan endi. Olimmi shuningdan. Xuddi buningdan Alloh subhanahu va taolo inson sen o'zingning naqadar arzimas narsadan yaratilganligini bilma. Dunyo tepilmaydigan qimmatli guhar emas bu insonning moddasi. Alloh uni yaratmagan endi. To'pidan yaratdik deb bu to'pi ham yerda bor. Kengri narsadan yaratilgan. Unda bo'lgan ekan inson o'zininki ne kadar arzimas agar bu ruh bo'lmasa, Alloh tarafdan bo'lgan bu jon bo'lmasa insonda ne kadar arzimas narsa ekanligini bilish lozim. Ruh chiqsin, jon chiqsin, 24 soat saqlanib olmaydi. Shunda sesib ketadi bu insonning jasadi degan. O'zini bilgan vaqtda ondan men Allohning quli ekanman deb o'zining ne kadar ojizligini biladi. Ikkinchisi dünya hayatını, ahiret hayatını çok, bunun hakikatini bilish lazım. Dünyada bir adam her kan çoğun yaşadı, katta yaşadı, padişah oldu, zunton oldu, teşkilat başlığı oldu. Yani kancılık yaşa. Dünya hayatı acayip kısa hayat. وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ.
sizlarni go'ldaydigan hayot dedi Alloh Qur'oni Karimda. Bu dunyo hayoti degan faqat insonni go'ldaydigan hayot dedi. Haqiqiy hayotni sifatlab innamal hayatu lahiyal hayavan deb sifatladi yana bir oyatda. Qiyomat kunidagi hayot ne? Bu davomlashadigan hayot dedi. Demak, ikkinchi bu kasaldan qutulishning yo'li nima desa, dunyo hayotining ne kadar arzimas, qisqa hayot ekanligi, oxiratning tugumas hayot ekanligi, tugumas ne'mat ekanligini eslash lozim. Uchinchisi, Allah subhanahu va taolaning insonga ato qilgan ne'matlarini eslash. Va in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha va asbagha alaykum ni'amahu zahiratan va batinah. Necha oyatda bor. Allohning ne'matlarini sanab bo'lolmaysizlar. Amaliyotda har qanday inson o'zining ibchorisi qarabmi, o'ziga Allohning ne kadar katta ne'matini ato qilganligini biladi. Shunga Allohning ne'matlarini eslash lozim. To'rtinchisi, o'limni eslash. Bu ilmdan keyingi shu kumalgandan tortib ta qiyomat bo'lguncha, qiyomat kundan keyingi ishlarni eslash lozim. Shunga payg'ambarimiz uzkuru hazimul lazzat, sizlardagi shahvatni, lazzatni yo'qotadigan, buni uzib tashlaydigan, kesib tashlaydigan narsani eslanglar degan. Sahobalar qo'pab, "Nima ya Rasululloh?" desa, "Al-maut." O'lim degan. Har qanday o'zini cho'ng tutgan inson o'limni eslasa, shuni ko'rib turyapmiz, anglab turyapmiz. Nurg'un odamlar, nurg'un qarindoshlarimiz, nurg'un peshqadamlarimiz, nurg'un onalarimiz o'lib ketyapti. O'limni eslasa shu bu inson o'zining ojizligini eslaydi. O'limdan o'zining qat'iy qutulolmaydiganligini shu ham eslaydi. Beshinchisi, Qur'oni Karimni anglash, Qur'oni Karimni o'qish. Nimishqa desa, Qur'oni Karimda nurg'un o'zini cho'ng tutganlarning hikoyalari bor, qissalari bor. Men ashaddu minna quvva deganlarning vaqaliklari bor. Bizning kuchlikim bor deganlarni Allohning qanday xalq qilganligi. Bu nurg'un vaqaliklar bor. Nijot topganlarning vaqaligi va halok bo'lganlarning vaqaligi bor. Shuning uchun Qur'oni Karimni shu obdan dars qilish lozim, buni o'qish lozim. Oltinchisi, o'zining ilmiy saviyasini oshirish lozim. Yani o'z nadan turib, binasini bilmay turib, voy men eng go'zal so'zlab etdim, chiroyli ish qilib etdim deb o'ylamasdan, balki o'zining saviyasini oshirish uchun o'zining ne kadar nadan ekanligini o chaqda his qiladi. Shuning uchun olimlarimiz İmam Abu Yusuf rahimahulloh ilmni uchga bo'lgan. Uchga bo'lib, birinchi turlik ilmni o'rganganlar bular qanday hisoblaydi desa, o'zini hammadan bak bildigan, yani eng tuvan darsini o'rganganlar o'zini hammadan bak olim chaqlaydi. Xo'sh. Ikkinchisini o'rganganlar ikkinchisini o'zininki azroq bir narsa bildiganligini tunuydi. Uchinchi darajaga yetganlar cho desa, o'zining ilmining ne kadar ojiz ekanligini his qiladi degan. Ya'ni bizdan bag'o yarimchilik suv beklanishidi deydigan bir gap bor bizning xalqda, maqol tamsil. Xuddi shuningdek hozir jamiyatni qarasan, nadan odamlar hammadan olim endi. Bir narsa bilmaydigan odamlar hech kishini yaratmaydigan. Nima desa, yarimchilik suv beklanishgandek qilaman. Ondan yettinchisi, bugungi kundagidek mushundaq butun dunyoni kasallik qoplagan, bundaq yuqumli kasal, Xitoy virusi qoplagan bundaq kunlarda kasallarning ahvolini qarash, har xil mayiblarning ahvollarini qarash, o'lib ketayotganlarning ahvollarini qarash. Allah subhanahu va taolaning mushundaq mayib qilib qo'yish qodirmi yo'qmi? Albatta qodirdir. Kasal qilib qo'yish qodirdir. Jonimizning darhol qachon o'lsak o'limiz endi. Mushunning hammasi o'zimizning ojizligini tuntirgan, o'zimizdagi bu mag'rurlikni tamanno qilishni uchun yo'qtirgan 7-chi alohida dura. 8-inchisi nima desa, maqtash, danglash, hurmatlash, cho'ng bo'lish. Mush masalalarda shu alohida shariat yo'l qo'ygan uslubga diqqat qilish. Qarg'ulash bilan maqtab ketmaslik, xususan oldida maqtab ketmaslik, haddidan ziyoda oshirib yoki bo'ysunishda chekidan oshirib o'tmaslik, ya'ni gunohi buyruqsini mening qo'mandinim buyurgan ekan yo tashkilot boshlig'i buyurgan ekan deb xato ishni qilmaslik, mushularning hammasi buni shu davolashninki yo'li.
Andın 8-incisi en muhim tarih okuş. Yani burunqi muş ümmettin, meyli bizning xalqimizdan bolsun, meyli başka musulmonlardan bolsun, xalqning, insonlarning, olimlarninki, burunqininki hayotini, ish izlarini o'qish. Nurg'un katta odamlarninki qanday hayotda yashaganligi, qanday o'lib ketganligi, nurg'un voqelik var. Qur'oni Karim qarasaqmi, nurg'un tarixiy voqeliklar bor. Unda bo'lgandan keyin bu tarixni o'qish, bu insonni adam qiladigan, insonni to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan muhim bir o'rnak. Oxirisida eng muhimi her daim Allah subhanahu va taolodan yordam talab qilish, Allah subhanahu va taologa duo qilish. Allohdan, ey Allah, mushundaq kasallardan meni cho xoli qilgin, bundaq kasalni mendan yiroq qilgin deb duo qilsak, Allah subhanahu va taolo chuqum duolarimizni ijobat qiladi. Allah Teala hemmimizni bu yaman illettin saklasın. Hürmetli kardeşler, bunun bilen Ustaz Allah razı olsun, rahmet. Hürmetli kardeşler, bunun bilen bugünkü programımız ahırlaştı. İnşallah kiler hepteyini görüşümüzü bilen hemulana Cenab-ı Allah Teala'ya tapşırdık. Hayırlı hoş amanım olana. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.